Bolalar va yoshlar uchun maktabdan tashqari sport ta'limini rivojlantirish, sport zaxirasini shakllantirish hamda yuqori natijalarga erishadigan sportchilarni tayyorlash sport maktablarining ustuvor yo'nalishlaridan biridir. Ayni paytda trener va mutaxassislarning kasbiy mahoratini oshirish masalasiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Shayxontohur tumani sport maktabi tarbiyalanuvchilari va murabbiylari esa yaqinlashib kelayotgan nufuzli musobaqalar oldidan mashg'ulotlarni yanada kuchaytirgan. Bugungi kunda respublika bo'ylab minglab sport inshootlari va yuzlab sport maktablari yoshlarning jismoniy salohiyatini oshirish, ularni professional sportga yo'naltirishda muhim o'rin tutmoqda. Shayxontohur sport maktabida ham kickboksing sport turi bilan shug'ullanayotgan yoshlar muntazam mashg'ulotlar olib borishmoqda. Mashg'ulotlar murabbiy nazorati ostida jismoniy tayyorgarlik mashqlari, texnik va taktik usullarni takomillashtirish hamda sparring jarayonlarini o'z ichiga oladi. Bu jarayonlar sportchilarning chidamliligi, tezkorligi va jangovar mahoratini oshirishga xizmat qiladi. 2024-yil O'zbekistonda o'tgan Jahon Kubogida faxrli birinchi o'rinni egallaganman. 2025-yil O'zbekistonda o'tgan Jahon Kubogida ham birinchi o'rinni egallaganman. Meni bu natijalarga erishishimga sababchi bo'lgan ustozim Sherzod Kadyrov kattagon rahmat aytaman. Hozirda biz Namanganda bo'lib o'tadigan yoshlar va o'smirlar o'rtasida respublika musobaqasiga tayyorlanamiz. Murabbiylarning ta'kidlashicha, yosh sportchilar orasida iqtidorli va yuqori natijalarga erishish salohiyatiga ega bo'lganlar ko'p. Ular nafaqat respublika, balki jahon miqyosidagi turnirlarda ham yuqori natijalarga erishib kelmoqda. Mashg'ulotlar zamonaviy sport jihozlari bilan ta'minlangan zallarda olib borilayotgani esa sportchilarga yanada qulay sharoit yaratmoqda. Ayni kunlarda sport maktabi tarbiyalanuvchilari yaqinlashib kelayotgan mamlakat hamda jahon chempionatlariga tayyorgarlik ko'rmoqda. Ushbu musobaqalar sportchilar uchun o'z mahoratini sinovdan o'tkazish va milliy terma jamoa zaxirasiga kirish imkonini beradi. Onam 7 yoshimda kickboksing sport turiga olib kelganlar va birinchi bo'lib kutib olgan Sherzod Kadyrov ustozim bo'lganlar va shu bilan qiziqish oshib 5 yildan beri shug'ullanib kelaman. O'zbekiston chempioni bo'lganman, 2 karra jahon kubogi chempioni bo'lganman, jahon chempionatida faxrli 2-o'rin olganman va kelajakdagi maqsadim jahon chempionati Italiyada bo'lib o'tadi bu yil va Afrikada Mavrikiyada bo'lib o'tadigan musobaqaga borish. Faxrli birinchi o'rin olib kelish. Asosiy maqsadimiz yoshlarni sog'lom turmush tarziga jalb qilish va ularni professional sportga tayyorlashdir. Oldinda turgan musobaqalarda shogirdlarimiz munosib natijalar ko'rsatishiga ishonamiz, deydi murabbiy. Shu tariqa sport maktablarida olib borilayotgan izchil tayyorgarlik mashg'ulotlari yoshlarning jismoniy barkamolligini ta'minlash bilan birga O'zbekiston kickboksing sportini kelajakdagi yutuqlari uchun mustahkam poydevor yaratmoqda.